Assalamu alaikum. Omon musunuz? Qayerlardan so'raylik sizni? Yo'qlaganingizga uchun rahmat. Endi Sanjar aka, bilmagan muxlislarimizga bir eslatma sifatida aniqlik kiritib o'tay. Men eshitishimga qaraganda sizning onangiz Qashqadaryoda o'sha musiqa maktabida deymizmi, violonchel musiqa asbobidan o'quvchilarga dars berganlar. Otangiz esa teatrda, televideniyada ko'p yillar rejissyorlik qilganlar. Shunaqa. Unda o'ylab qarasak, demak qonda bor ekan. Bu san'atga ishqibozlik, san'atga qiziqish o'z-o'zidan paydo bo'lmagan ekan. Yo'q. Shunday. Men boya aytganingizdek, dadam teatrda ishlaganlari uchun bolaligimdan teatrda katta bo'lganman. Maktabdan chiqib teatrga borardim. Mulla to'ychi Toshmuhammedov nomli musiqali drama teatri bor edi. Hozir ham bor. O'sha teatrga borardim, o'sha teatrda katta bo'lganman. Shu teatrda aktyorlarning atrofida yurib, spektakllarni tomosha qilib, spektakllarni yodlab olib, keyin rollar berishni boshlashdi. Birinchi o'ynagan rollarimdan bittasi Abulfayzxon spektaklida nevaralarini Ubaydullaxonni o'ynaganman. Kichkina bola edim u paytda. Endi aktyorlarimiz juda ko'p aktyorlar xizmat ko'rsatgan xalq artistlari bo'lardi. Xudo rahmat qilsin, o'tib ketishdi. Ular bilan birgalikda bitta sahnada shu bobojon deb yugurib borgan joyimda qarsak bo'lardi. Men tushunmasdim, nimaga bunaqa qarsak? Nimaga bu? Chunki bola bo'lganmiz, kichkina bo'lganman. Undan keyin Maugli spektakli bo'ldi. Mauglini rolini o'ynadim. Undan keyin Amur Temur haqida spektakl qo'yildi. Amur Temur spektaklida birinchi bo'lib qo'yilgan talqinida Mirzo Ulug'bekni bolaligini o'ynadim. Keyin yana Sohibqiron Amur Temur spektakli sahnalashtirildi. Unda Pirmuhammad nevarasini Amur Temur Pirmuhammad rolini o'ynadim. Lekin meni padar buzurkvorim va volidayi muhtaramam san'atga borishimni uncha xohlamaganlar. Ana, endi qiynalmasin deganlarda o'zlaridan qiyinchilik o'tganda, xohlashmagan buni. Men san'atga borishimni xohlashmagan. Va birinchi yili yuridik institutga imtihon topshirdim. Yuridik institut. Qarang, yaxshi prokuror, advokat. Yaxshi huquqshunos chiqardi. Ovoz ham shunga mos etdi. Orzularim bor edi, yurist bo'lish, boshqa sohani tanlaysan deganda qaysi sohani tanlaysan? Yurist bo'laman deganda orzularim bor. Lekin shu yaxshi niyat qilsangiz, astoydil niyat qilsangiz, yetar ekan, shunaqa rol ham o'ynadim. Advokat rollarini o'ynadim, prokuror rollarini, oxirgida o'ynaganimda ko'rgan bo'lsangiz agar Nazira filmida o'shani so'ramoqchiman, hali savolim ham bor edi. Ha, Nazira filmida shu keyin Oqqush degan serial bo'ldi, unda ham advokat rolida chiqdim. Orzularim baribir shunga olib bordi. Keyin institutga kira olmadim, to'g'risi. Institutdan yiqildim. Institutdan yiqilganimdan keyin u paytda dadam televideniyada ishlardilar, rejissyor bo'lib, yorituvchi bo'lib ishga kirdim. Endi birdaniga endi ishga olmaydi, yorituvchi bo'lib ishga kirdim. Do'stlarim so'rardi, "Sen mana hujjatim bo'lardi, yorituvchi" degan anaqa. "Sen nimani yoritasan?" "Chiroy yoritaman" deb ayta olmasdim. "Odamlar yoritaman. Voqealar yoritaman." To'g'ri yashang. Voqealar, qiziqarli voqealarni yoritaman deb gapirib yurardim. Keyin baribir bir inson uyimizda mehmon bo'lib o'tirgan paytida mana shunaqa narsalar o'ynagansan, bolaliging o'tgan, mana shunaqa. Nahotki shu yuridik institutga topshirding san deb bitta insonni gapi bilan keyin yo'q turib olganman. San'at va san'at institutiga topshiraman deb ustozim siz bilan bir davrda o'qiganmiz. Bolalikdan o'zi mashhur bo'lgan ekansiz. Ha, yo'q. Bola boshdan deydi-yu. Taqdiringiz juda chiroyli boshlandi. Oxiriga tushundim. To'g'ri, to'g'ri. Endi teatr sahnalarida mana bolalikdan rollarni esda qolarli tarixiy obrazlarni yaratgan ekansiz. O'smirlik davriga kelib, ko'plab filmlarda rollar ijro etdingiz, video filmlarda, telenovellalarda ko'rdik. Lekin negadir oxirgi paytlarda siz umuman rol ijro etmayapsizmi yo biz ko'rmayapmizmi? Tanaffus bo'lib qoldi? Yo'q, to'g'ri savol bu. Men institutni bitirganimdan keyin juda yaxshi ko'rardim mana shu dublyaj san'atini. Juda ham yoqtirardim. Shu sabab bo'ldiki, institutni bitirganimdan keyin bir insonning qo'liga borib tushib qoldim tasodifan endi. Komiljon aka deydi, Tursunboyev ustozimiz, ularning qo'liga tushib qoldimdi. Xudo rahmat qilsin. Kamoliddin Usmonov, Yo'ldosh Abdukarimovlar, dublyaj rejissyorlari, ular bilan ishlash baxtiga muyassar bo'lib qoldim. Shu ashulayim aytib ko'rdim san'atxon. Aktyor ham bo'lib ko'rdim, boshqa sohalarni ham ko'rdim, lekin mana shu sohada o'zini odam erkin his qiladi-ku. O'zingiznikida bu rohatlanasiz. Odam o'zini ishi bo'ladi. Ha, boshlovchilik ham. Televideniyada boshlovchilik ham qildim. Hamma narsa qildim. Lekin odam baribir o'ziga yoqqan, o'zini sevgan
o'sha topadigan narsam bo'lgani uchun, shu soha bo'lgani uchun juda ham mehr qo'ydim. Erkinman. Bir marta borib o'tirgan paytimda yonimda borib o'tirdim, dublyaj ketib turibdi. Hoja Akbar Nurmatov o'tiribdilar, xudo rahmat qilsin. Assalomu alaykum ustozim. Va alaykum assalom dedilar. Va alaykum assalom deganlarning o'zi tamom bo'ldi. Ana ovoz. Gapirganlarning o'zi bir san'at edi-da. Şu şundan keyin ozgina tanaffus bo'ldi desiz bo'ladi. To'g'ri. Lekin yaxshilikka bu yaxshilik. Hozir endi rahbarlar baribir bir teatr jamoasini boshqaryaptilar, ha. Endi boya qo'shiq aytganlar deganlar o'z yigit kishi shunday bo'ladi. Yo'lini topguncha o'zini har tomonda bir sinab ko'radi-da. Chiroyli ovozingiz bor aka. Biz havas qilamiz. Haligi shiddatkor ovozda. Nima demoqchisiz? Qo'shib qo'yaveringiz. Xirgoya qilmang. Xirgoya qilmang. Muddaoga o'ting. Ha, muddaoga o'ting. Endi qo'shiq haqida ozgina to'xtalib o'tsam, agar ruxsat bersanglar. Deyman. O'sha paytda shunaqa payt edi endi. Institutda baribir qiyinchilik bo'ladi-ku. Ha, pul borasida. Moliyaviy tomon. Moliyaviy tomondan baribir ozgina qiyinchilik bo'lgan. Ayniqsa yigit kishi ota-onasiga og'irligini solgisi kelmaydi. To'ppa to'g'ri. Shunaqa paytlar bo'lgan paytda do'stlarimiz institut o'qib yurgan, siz ham bilasiz, Anvarxon. Ko'pchilik Broadway'da kafeler bo'lardi. Eslaysiz-a? O'sha Broadway'dagi kafelerde do'stlarimiz qo'shiq kuylashardi-da, DJ'lik qilishardi. Keyin menda ham o'zim Qorasuv oltida turardim. Menda ham shunaqa bir fikr paydo bo'ldi. Men ham shu kabaklarda, kafelerda o'zim. Aziz bilan borgansiz. Sen, ha, ha. Aziz boshqa joyda, men boshqa joyda. Kelamiz keyin shu bitta kabakka borib, ish boshlaymizdi, bitta kursdoshimni oldimdi. Shu bilan keyin muzika qo'yardik. Shu o'sha yerda ozgina bitta-bitta ashulalarni aytib yurardim. Tonda yaxshi turadilar. Hozir ko'ramiz. Agar ashulalar so'rasangiz, qaysi ashulalar? Ozgina xirgoya qilib bering. O'zingiz. Bu nafaqat biz uchun, balki muxlislarga ham bir yangilik bo'ladi. Mayli. Ulyor quliyida ko'zayo. Su olar ko'zin suzayo. Omon yor. Ulyor quliyida ko'zayo. Su olar ko'zin suzayo. Omon yor. Ko'p vaqt bo'ldi sevganimni aytolmayman shu qizga ey omon yor. Yigitlar, meni qo'yib yuboringlar. Men sizlarga eng yaxshi ko'rgan qo'shig'imni aytib beraman. Men o'sha ijro aytasiz, San'atxon. Yo'q. Sanjar akami shu. Sanjar uchun. Ovozingiz ko'z tegmasin. Ey, uncha xonandada yaxshiroq aytar ekansiz. Endi yana bitta narsani aytay, rahmat Anvarxon, e'tirof uchun rahmat. Rahmat San'atxon. Teatrda shunaqa narsa bo'ldiki, endi hali teatr sohasida ham gaplashamiz deganingizga aytayapman-da. İltimos bilan Xayrulla Sadiyev bizning teatrimizni badiiy rahbari, Didor teatrini badiiy rahbari, qolaversa O'zbekiston xalq artisti Bahodir Yo'ldoshovni oldiga birgalikda bordik. Bahodir aka, shu bizning teatrimizda shu bitta spektakl qo'yib bersiz, aka, xohlasangiz biz kelamiz oldingizga. Birgalikda bir hamkorlikda shu Didor teatri bilan hamkorlik bitta narsa qilsak desak, Bahodir aka rozi bo'ldilar. Arshim Allon spektaklini qo'yamiz deb. Arshim Allon spektaklini bizning teatrimizda sahnalashtirildi. Hozirgi kunda repertuarimizdagi eng chiroyli spektakllardan bittasi mana shu Arshim Allon. Shunda keyin Sanjar, san o'ynaysan dedi. Qaysini men o'ynayman desa, Asqar rolini o'ynaysan dedi. Endi men qanaqa bo'lar ekan, qo'shiq kuylamak o'sha institutda qolib ketgan, aytib yurganmiz, o'sha kafelarda aytib yurganmiz, esdan chiqib ketgan. Endi to'g'risini aytaman, to'ylarda ham bir ikkita xirgoya qilib turdik. U fonogrammada xirgoya qildik. Endi o'zingiz tushunasiz. Esdan chiqib ketgan, boshqa bo'lgan. Asqar rolida juda ko'p ariyalar bor ekan-da. Noladamdir ney kibi. Ovozai ishqim bo'lan nola tarkin gilmazam nay takkasi sam bandu band degan ashullari bor ekan-da. Tararantan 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 tan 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 axtarib topdim seni degan ashullarni biladi hamma. Shunaqa mazza qilib o'ynadim endi. G'uborlari chiqib ketdi. G'uborlarim chiqib ketdi, bir marta o'ynadim. O'shandan keyin qo'shiq aytib yuribman. O'shandan keyin shu qo'shiq aytib yuribman. Hozir san'atga qayting. San'atga qayting. Boya biroz avval Nazira filmi haqida gapirdingiz. Haqiqatan ham o'ziga xos rolni ijro etgansiz. Mana shu rolni muvaffaqiyati, umuman filmni muvaffaqiyati nimada deb o'ylaysiz?
Filmning muvaffaqiyati men bo'lib o'tgan voqea deb o'ylayman. Chunki bu hayotiy. Hayotiy voqea edi. O'sha Qashqadaryoda. Ha, o'sha ayol bo'lgan, bo'lganlar Nazira opa, uni siz bilasiz, yaxshi taniysiz. Rahmat shu ayolning farzandlariga shu tashabbus bilan chiqishgan. Juda nima deydi, o'sha davrni bir qurbonida, lekin shunday paytda ham o'zbek ayolini qanday irodasini, metini, qanday kuchli ayol ekanligini ko'rsatgan. To'pa to'g'ri. U voqeani dadam bilganlar uchun birga bo'lganlari uchun u ayol Nazira opani o'zlari san'atni ham yaxshi ko'rgan inson bo'lgan. San'atkorligi juda ko'p yordam berganlar. Yaxshi ko'rgan inson bo'lganliklari uchun dadam bilan munosabat bo'lgan, gaplashib turishgan. Endi ish bilan borganlar, boshqa bo'lganlar, keyin o'g'illaridan shunaqa taklif tushganki, shu filmni olish kerak. Mana shu oyim haqida film olish kerak deb, Jahongir aka bunga qo'l urdilar, Qosimov. Endi yo'lda butun juda ko'p aktyorlar rol ijro etishdi. Xabaringiz bor, yoshliklarini davrlarga bo'lib olingan film. O'shanda men o'ynaydigan rol yonida yuradigan, lekin ko'p narsani teskari qiladigan, yonida yuradigan rolni, salbiy rolni ijro etganman. Unda yana bitta rol bor edi, advokat roli bo'ladi. U yordam beradigan. Sen mashhur rolni olasanmi yo bunisini olasanmi? Sanjar deb Jahongir aka ikkalasiga ham proba qilganlarida, taklif berganlarida men mana shu rolni o'ynamasam bo'lmaydi, mana shu rolni meniki deb o'sha rolni o'ynaganman. O'zim juda ham xohlaganman shu rolni. Toza inson. Juda toza. Toza iplos. Lekin maromi yetkazib ijro etgansiz. Chiroyli ijro bo'lgan, haqiqatan. Sizga shartimiz bor. Shartimiz shundan iboratki, hozir sizga qisqagina bir filmdan parcha e'tiboringizga taqdim etaman va uni birgalikda dublyaj qilamiz. Improvizatsiyaga asoslangan holatda. Hozir. Hozir. Jonlisiz. Yaqinroq o'tirib oling. Kel, shu bahona yonlarda o'tirib olasiz. Mayli. Do'st bo'lsang yonimda tur degan. Menga ham yuqsin deyaptilar. Dublyajga qiziqadilar qizimiz. Xo'p, tayyormisiz? Ketdik. Ekranda muxlislarim ko'rib turishadi. Iye, qayerga ketyapsan San'atxon? Men hozir kelaman, do'konga chiqib kelishim kerak. To'g'ri. Lekin tinchgina shu yerda o'tirganingiz ma'qul. Joyingizga o'tirib oling. Men shunchaki yordam berdim bularga. Bu yaxshi serial, bu mana shu kanalda namoyish etilgan Jinoyatchi xonimlar degan serial. Bu serial mana shu bolaga, aynan mana shu bolaga men ovoz berganman. Endi hozirda ham boshqa filmlarda ishtirok etyapti. Shunaqa gapiradiki, gaplarini qo'shib gapirib ketaveradi-da. Ovoz berishda biroz qiynalasiz-da unda. Uni orasiga ham maqsad dublyajchilarni qiynash bo'lgan. Stopi yo'q. Mana iste'dodu, mana iqtidor. To'g'ri, qo'lingiz dard ko'rmasin. Afarin, Shahinaxon. Yemasdan turib shunchalik maftun bo'lishdi. Shuncha tanqidlarimiz o'z nima deydi? Natijasini ko'rsatyapti. Oling endi. Sanjar, oling. Sanjar, oling. Qo'y go'shti masedan? Yo, mol go'shti. Yashang. Tortinish yo'q. Alloh rahmat qilsin. Lavashga o'xshar ekanda. Siz uchun, Anvar uchun maxsus tayyorlandi. O'tgan yil, o'tgan hafta dieta dedim, parhez dedim. Bu hafta buzib yubordim-da. Sarma bedi. Beyti. Beyti. Juda ham mazali. Juda ham mazali. Og'izda erib ketyapti. Shirin chiqibdi. Qo'llar zar ko'rmasin. Oshib bo'lsin. Bozringlarni ham borib-borib suzmalarni nima qilib? Mana sig'may ketsak Anvar. Ketsam desiz, to'g'ri bo'ladi. Voy. Juda ham. To'g'risi yoqdi. Oshib bo'lsin. Qachon yoqmagan Anvar aka? Hoy. Mana bu jonli qasiyalar siz uchun. Qo'shchilarga ham chechalmaganman. Qoyil, qoyil. Qo'lingiz dard ko'rmasin, juda ham mazali. Ertalabki nima deydi? Ishtahani ochishga xizmat qiladigan joy taom bo'pti. Sanjar aka sizga ham katta rahmat. Tashrif uchun, mazmunli suhbat uchun umid qilamizki, nima savollarimiz sizga Malol keldi. Yo'q, yo'q, aksincha. Mazza qildim men. O'zim ham juda ham mazza qildim. Ancha narsalarni eslatdingiz. O'zi ancha bo'lgandi ko'rishmaganimizga. To'ppa to'g'ri. Bugun diydorlashdik, mana erta tongdan niyatlarimiz yaxshi.
Daim kun davomida mana shu niyatlar ijobat bo'lsin. Bugungi kuningiz omadli o'tsin. Albatta, baxtingizga yaqinlaringiz, ota-onalar hamisha omon bo'lsin. Rahmat. Sizlar ham sog' bo'linglar. To'g'risini aytaman, ijtimoiy tarmoqlarda kuzatib turaman. Rahmat. Qolaversa sizni ham kuzatib turardim. Bugun taklif qilganingizdan juda ham boshim ko'kka yetdi. Rahmat. Bu yerda juda ko'p mehmonlarni suhbat qilganingizlarni ko'rdim-da. Rahmat. To'g'risini o'ylaganda shu bir kun mana shu yerga boraman, Xudo xolasa. Chaqirishadi deb niyat qildim. Qani chaqirishsa deb mana shu kunlar ham keldi. Vaqt soati bugun ekanda. Vaqt soati bugun ekanda.